Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana birodarlar, bugun Ramazonning qoq o'rtasiga keldik. 15-kecha kirdi. Bugun 15-taroveh, 15-kechaga o'tdik. Men mana shu masjidimizdagi qavmlarda ozaymaganligini ko'rib, haqiqatan quvonyapman. Sababi bu paytga kelib turib, shu uni ikkinchi ustunda qolib qolardi odam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alloh taoloning fazli. Garchi 8 rakatdan keyin ozayib ketsak ham, no zato ungacha yaxshi o'tiribmiz. O'sha 8 rakatdan keyin chiqib ketayotgan birodarlar, charchagan bo'lsa, tahorat yangilash kerak bo'lsa, bir boshqa bir sharoit taqozo qilsa, mayli, lekin bid'at buni bu yog'i degan gapni gapirmaylik. Chunki mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 8 rakat o'qirdilar va odamlar uylariga ketib qolganini o'qishar edi deyildi Imom Buxoriydan keltirilgan hadisda. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu 20 rakat qilib joriy qilib qo'ydilarki, u zot siz bilan bizdan ko'ra sunnatni yaxshiroq bilgan, sunnatga yaxshiroq amal qilgan kishi bo'lgan. U kishidan keyingi xulofoi roshidlar ham birortasi bunga qarshi turmagan. Ibn Abbos, Abdulloh ibn Umar, Ibn Mas'uddek ulug' sahobalar ham mana shu 20 rakatni qabul qilib o'qishdi. Demak, ular kim o'qiganidan keyin bid'at demasdan, siz bilan biz bid'at demasligimiz kerak, balki o'zimizni shu bir yalqoqligimiz deb qo'ysak, chiroyli bo'ladi, chiqib ketaveraylik. Hech kim oyog'imizdan ushanmaydi, lekin bid'at demaylik. Kelishdik-a? Bismillahirrohmanirrohim. Hal yastaviyan, ikkisining misoli teng bo'lurmi deb nomlanadigan darsimiz bugun 15-inchisi. Bugungi mavzuyimiz tavhid va shirk. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizdan talab qilgan bitta eng asosiy narsa bu tavhid. Alloh taolo siz bilan bizni bitta gunohdan tiyilishligimizni qattiq talab qilgan. Qolgan gunohlarni inson sodir qilar ekan, ularni Alloh xohlasa kechiradi. Ammo shirk degan gunoh bor tavhidning muqobilida. Bu gunohni qilgan bandani Alloh taolo hargiz kechirmaydi. Astagfirullah, innalloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Albatta Alloh taolo o'ziga shirk keltirilishini hech kimga kechirmaydi. Undan boshqa gunohlarni xohlagan bandasi uchun kechiradi. Ey odam bolasi, hadis qudusida Alloh taolo aytdi: "Yer qobig'i to'ldir gunoh bilan kelgan oldimga. Yerni gunohga to'ldirib tashlagan bo'lgin kelgununcha. Lekin menga shirk keltirmasdan ro'baro bo'lsang, yer qobig'i to'ldir rahmatim bilan seni kutib olaman" deydi. Demak, boshqa gunohlarda hammasi bitta pallada, shirk bitta pallada turadi. Tavhid va shirk. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir misolni keltirdi, bir zarbul masalni keltirdi. Aql egasi bundan o'ziga yetarli xulosani oladi. Ikkita qul. Bitta qulni, birinchi qulni ko'p xo'jayinlari bor. Ikkinchi qulni bitta xo'jayini bor. Birinchi qulni ko'p xo'jayinlari bir-biri bilan kelisha olmaydi. Bitta xo'jayin tur desa, ikkinchisi o'tir deydi. Biri yot desa, biri ikkinchisi yugur deydi. Biri ovqatlan desa, biri ovqatlanmaydi, biri uxla desa, biri uxlamaydi. Bu qul mana shu hojalarni rozi qila oladimi? Endi ikkinchi qul bitta hojasi bor, bitta sayyidi bor. Ish buyurdigani bitta. O'tir desa o'tiradi, tur desa turadi. Qaysi birisini ishi oson bo'ladi? Bu ikkisini holati barobar bo'ladimi, birodarlar? Hargiz barobar bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Daraballohu matalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna va rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun." Alloh shunday bir misolni keltirdi. Bir kishi qul borki, uning ustida talashguvchi sheriklari, ya'ni hojalari bor. Yana bir kishi qul borki, u bus-butun holida bir kishi hojanikidir. Ikkisining misoli barobar bo'lurmi? Xo'jayini bitta qulni ishi oson bo'ladi. Ammo xo'jayini ko'p bo'lgan qulni ishi qiyin bo'ladi. Alloh taolo bu masaldan siz bilan bizga nima demoqchi? Muvahhid bilan mushrik hech qachon bir xil bo'lmaydi. Allohni yakka degan muvahhid, tavhidni o'ziga isbotlagan, tavhidni tan olgan kishi bilan Allohga shirk keltirgan mushrik hargiz teng bo'lmaydi. Mushrik kim? Mushrik Allohga ham sig'inib qo'yadi, toshlarga ham, g'ishtlarga ham sig'inib qo'yaveradi. Muvahhid esa faqat Alloh taoloning o'ziga yana sig'inadi, ibodat qiladi. Tavhid va shirk bu koinotdagi eng katta qarama-qarshilik. Kishi dunyoga kelib yo muvahhid bo'ladi yoki mushrik bo'ladi. Oqibat ham mana shunga yarasha bo'ladi. Hal yastaviyani masala alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Bu ikkisini misoli barobar bo'lurmi? Alhamdulillah, yo'q. Ular buni bilmaydilar. Kunlarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir mushrik bilan munoqasha qilib qoldilarda, haligindan so'radilar. Nechta ilohga ibodat qilasan? Nechta xudoying bor? 7 ta deb faxrlandi. 7 ta. Rasululloh aytdilar, boshingga musibat kelganda qaysinisiga iltijo qilasan dedi, osmondagisiga dedi. Unda nima qilasan qolganlariga iltijo qilib? Bittasiga iltijo qilmaysanmi dedi. Aqlga to'g'ri keladigan gap. Haligi mushrik o'ylandida Rasulullohning so'zidan qanoatlandi, kalima keltirib musulmon bo'ldi. Tavhid va shirkning orasida farq katta. Bu ikkisi hargiz teng bo'lmaydi. Alloh taolo mana shu ikkala narsani, tavhid va shirkni ikki daraxtga o'xshatadi. Astagfiru billah. Alam tara kayfa daraballohu masalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit va far'uha fis sama. Pokiza kalima, tavhid kalimasi, la ilaha illalloh. Ey inson, Alloh yaxshi so'zga qanday misol keltirganini ko'rgin. Yaxshi so'z bu la ilaha illalloh. U so'z xuddi bir asl daraxtga o'xshaydiki, uning ildizi yer ostiga mahkam o'rnashgan, shoxlari esa osmonda mustahkam turadi. Shoxlari shunday balandki osmonga yetadi. Naqadar go'zal daraxt. Bu daraxtning mevasi ham bor. Mevasi dunyo daraxtlariga o'xshab mavsumda meva beradimi? Sezonda tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni robbiha va yadribullohu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Parvardigorining izni irodasi bilan u mudom meva berur. Doim meva beradi. Alloh odamlar eslatma, ibrat olishlari uchun mana shunday misol keltirur. Kalima toyyiba la ilaha illalloh insonga doim meva beradi. Qalbi xotirjam bo'ladi. Umrida rizqida barakot bo'ladi. Dunyoda nimaga yashayotganligini biladi. Dunyoda mushkulalari, mashaqqatlari kelganda sabrli bo'lishning mevasini beradi va oqibatda jannatga olib kiradi. Endi Alloh taolo habis kalima, shirk kalimasini misolini nimaga o'xshatdi? Va masalu kalimatin tayyibatin kashajaratin khabithatin jutussat min fawqil ard ma laha min qaror. Yomon so'zni, ya'ni kufr so'zini, shirk so'zini misoli esa yerdan ildizi uzilib qolgan, bir joyda o'rnashib, qo'nib topmaydigan nopok daraxtga o'xshatur. Mushrik bo'lgan odam xuddi daraxtning tomiri yerdan uzilib tashlab qo'yilgan odamga o'xshaydi. Uni qarori yo'q. Mana uni qilsa ishlar yaxshi bo'lib ketadi degan bo'lsa o'shini qiladi. Mana biznes yaxshi bo'lyapti desa buni qiladi. Odamlar nima desa o'shini qilib ketaveradi. Ammo muvahhid odam dini bor uni, e'tiqodi bor, aqidasi bor, mustahkam turadi. Hech qanaqa shamol egib yubora olmaydi. Alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Allohga hamdlar bo'lsin, odamlarning ko'pi bu narsani bilmaydi. Nuh alayhissalom o'limi oldidan o'zini o'g'illaridan biriga nasihat qilib shunday dedi. Ey o'g'lim, agar 7 osmon va 7 yer tarozini bitta pallasiga qo'yilib turib, la ilaha illalloh ikkinchi pallasiga qo'yilsa, la ilaha illalloh kalimasi og'ir keladi. 7 qavat yer, 7 qavat osmondan mana shu siz bilan biz aytayotgan pokiza kalima og'ir keladi. Shirk kalimasi. Va man yushrik billahi fakannama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rih fi makanin sahiq. Mushrik kim? Mushrikning ahvoli qanaqa? Kim Allohga shirk keltirsa, bas u osmondan qulagan u, uni bir vahshiy qush o'lja qilib olib ketgan yoki qattiq shamol yiroq joylarga uchirib ketgan kabidir. Kishi agar shirkda bo'ladigan bo'lsa, hozir aytganimizdek, shamol qayoqqa puydasa, o'sha tomonga qarab ketaveradi. Kishi o'zini pokiza fitratini, islomiy fitratini shirk keltirib o'zi bulg'ab oladi. Har bir kishini qarang, mana bu har bitta mushrikning misoli mana shunga o'xshaydi. Endi musulmon odamchi, muvahhid odamchi, bu ikkisi barobar bo'ladimi? Qiyomat kunida bir kishi oldiga sijillasi qo'yiladi, sahifalari. Bitta sijillasida varag'i insonni ko'zi yetadiganchalik masofa uzoq. Gorizontgacha bitta varag'i. Shunaqa sijillarni hammasiga gunohlar yozilgan. Va mana shu sijillardan 99 ta. 99 ta sijillasi faqat gunoh bilan yozilgan. Alloh taolo aytadi: "Ey banda, senga zulm qildikmi biz?" Banda yo'q deydi. "Sen qilmagan birorta ishni yozib qo'yibmizmi?" Banda yo'q deydi. Hammasi meni amallarim, hasanotim yo'q. Alloh taolo aytadi: "Ha, seni bitta hasanoting bor." Banda aytadi: "Parvardigor, bitta hasanot nima qila olardi buncha sijillar, ma'siyatlarning oldida?" Bilasanmi bu hasanot nima edi deydi Alloh taolo. La ilaha illalloh. Ana shu sijillar tarozini bitta pallasiga qo'yiladi. La ilaha illalloh kalimasi bitta pallaga qo'yiladi. La ilaha illalloh og'ir keladi. Dunyodagi eng katta ne'mat, eng katta boylik bu la ilaha illalloh kalimasini aytishlik. Alloh taolo hammamizni ketar soatimizni shu kalima bilan sobit qilsin. Alloh taolo aytadi: "Ya ibn Adam, innaka law ataytani bi qurabil ardi xataya, thumma laqitani la tushrik bi shay'an, la ataytuka bi qurabiha mag'fira." Ey odam bolasi, yer qobig'i to'ldir, xato gunohlar bilan ke. Faqat shirk keltirmay yo'liqsang, yer qobig'i to'ldir, rahmatim bilan kutib olaman, mag'firatim bilan deyapti. Birodarlar, bormi kalima bizda? Tavhid bormi qalbimizda? Inshaalloh qolgan xatolarimizni Alloh taolo avf qilishiga umid qilamiz. Odam alayhissalom birinchi inson. Odam alayhissalomni Alloh taolo yaratib, ruhidan kirgizdi, Odam alayhissalom harakatga keldi. So'ngra Odam alayhissalomni kuragini, umurtqasini silab, Alloh taolo qiyomatgacha yashaydigan odam bolalarini hammasini ruhlarini chiqardi, zurriyotlarini. Hammamiz bor edik o'shada, faqat eslolmaymiz uni. Otangiz ham, opa dadangiz ham, 7-nevarangiz ham o'shada bor edi, chunki ruhlar bir vaqtda chiqarilgan, yaratilgan edi. Va mana shu joyda Alloh taolo siz bilan bizdan va'da oldi. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman. Qachondan beri musulmonsan? Almasoqdan beri. Almasoqning ma'nosi nima? Ana shu ruhlar, ha, sen bizni yaratgan Parvardigorimizsan deb va'da bergan kun Al-Misoq deyiladi. Qachondan beri musulmon ekanmiz? Al-Misoqdan beri. Va iz akhadha robbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum va ashhadahum ala anfusihim alastu bi robbikum qalu bala shahidna. Parvardigoringiz odam bolalarining bellaridan zurriyotlarini olib, men Parvardigoringiz emasmanmi deb o'zlariga qarshi guvoh qilganlarida, ular haqiqatan sen Parvardigorimizsan, bizlar bunga shohidmiz deganini eslang. Ana shu kungi va'damiz birodarlar misoq deyiladi. Ana shu va'damizga muvofiq biz dunyoga islom fitrati bilan kelamiz. Kullu mavludin yuladu ala fitratin degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Har bitta odam bolasi chaqaloq dunyoga islom fitrati bilan keladi. Keyin ota-onasi uni yahudi qiladi, nasroniy qiladi, majusiy qiladi. Rasululloh shunday deganlar, musulmon qiladi demaganlar. Chunki o'zi musulmon edi dunyoga kelishida. Demak, inson bolasi dunyoga kelib, tashqaridan unga ta'sir ko'rsatilmasa, u buzilmasa, dunyo qarashi, tabiati aynitilmasa, islomda yashar ekan. Payg'ambarimiz shuning uchun aytayaptilar-da, keyin ota-onasi uni yahudi qiladi, nasroniy qiladi, majusiy qiladi. Nima qilsa tashqaridagilar qiladi. Insonni o'ziga qolsa Allohning o'ziga sig'inadi yolg'iz. Ana mushrikning misolida aytdi-ku. Qiylanganingda, musibat kelganda kimga sig'inasan desa, osmondagisiga deyapti. Aka osmondagisiga sig'inaverdi, qabul qildi. Biz ham agarchi tinimsiz televizordan, internetdan, boshqa narsa bilan miyalarimiz buzib turilmasa, mo ko'chada qing'ir qilishib yurgan birodarlarimiz bunaqa yurishmagan bo'lar edi. To'g'rimi? Ha, qarang, bu gapimizga ulaymiz endi. Aqidasida, tavhidida mahkam turganda bular ta'sir qila olmas edi. O'sha aqidasida tura olmaganligi uchun, e'tiqodini bilmaganligi uchun qaqqa shamol pudasa shu qarab ketib qolyapti. Shunday emasmi? Tavhidni mahkam ushlagan inson yaxshi kunida ham, yomon kunida ham kimga duo qilishni yaxshi biladi. Boshiga musibat kelganda kimdan yordam umid qilishini ham yaxshi biladi, ikkilanmaydi. Qalbi xotirjam. Kimga duo qilsamkin deb o'tirmaydi. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una ma la yanfa'una va la yadurruna va nuraddu ala aqobina ba'da id hadana Alloh kallazi istahwathu ash-shayatinu fil ardi hayran. Ayting, Allohdan o'zga bizga foyda ham, ziyon ham keltirmaydigan narsaga iltijo qilamizmi? Va Alloh bizni hidoyat qilgandan so'ng yana ortimizga qaytarilamizmi? Xuddi jinlar chalib, lola hayron holda noma'lum yerga olib ketgan kishi kabi. Bizni jin chop ketgani yo'q. Biz lola hayron bo'lmayapmiz. Dunyoga nima kelganimizni bilmasdan gangrab yurganimiz yo'q, gang qo'yga o'xshab. Biz nimaga kelganimizni bilamiz, qayerdan kelganimizni bilamiz, nimaga yashayotganini bilamiz, oqibatimiz nima bo'lishini ham bilamiz. Aytdik-ku, hatto mushriklar ham boshiga musibat kelganda Alloh deb qolishadi. Lekin Alloh taolo ularni najotga chiqargandan keyin yana shirkiga qaytib ketadi ular. Qiyomat kunida Alloh taolo bir bandani hisob qiladi. Peshonasiga jahannam ekanligi yozilgan, mushrik bo'lgan, kofir bo'lgan. Agar dunyoda solih amal qilgan bo'lsa ham uni foydasi tegmaydi unga. Chunki savob amallar faqat mo'minlardan qabul qilinadi. Alloh taolo aytadi qiyomat kunida: "Ey banda, agar butun dunyo seni mulking bo'lsa, seniki bo'lsa, mana shu kungi azobdan o'zingni qutqarib chiqib ketishlik uchun hammasini fido qilamiding? Bori burdingni beramiding? Berardim Parvardigor" deydi. Alloh taolo aytadi: "Yolg'on gapirding. Men sendan bundan ozroq bo'lgan, bundan oz bo'lgan narsani so'raganman. Menga shirk keltirma, lekin sen itoat qilmagansan, bosh tortgansan." Shuning uchun birodarlar, bu kofirlarni dunyoni yer yuzini to'lg'izib yurgani, dunyoni hamma boyligi ularda qo'lda bo'lganligi, musulmonlar ustidan shunday tajovuz qilayotganligi siz bilan bizni aldab qo'ymasin. Va ma yu'minu aktharuhum billahi illa va hum mushrikun. Ularning ko'plari Allohga faqat mushrik bo'lgan hollardagina iymon keltiradilar. Ya'ni Allohga iymon keltirdim deydi, lekin qilayotgan ishlari nima? Shirkiyat bo'ladi. Qaranglar, Odam alayhissalom bilan Nuh alayhissalomning o'rtasida 10 asr o'tgan deyiladi. Vallohu a'lam. 1000 yil. Mana shu 10 asrning ichida odamlarning hammasi muvahhid bo'lgan. Shirk bo'lmagan. Ha, qotillik bo'lgan, ha, boshqa gunohlar bo'lgan, ammo shirk bo'lmagan. 1000 yilgacha shayton odamlarni shirkka boshlay olmagan. Nuh alayhissalomning davridan boshlab odamlar shirkka ketishdi va shayton shu kundan beri odamlarni shirkka boshlab keladi. Birodarlar, 100 millionlagan kishilar sigirlarga sig'inib yuribdi. Xram Krist deb qo'yibdi. Likopga sut quyib qo'yibdi, katta likopga. Qator turib ichyapti kalamushlar, bittasi qo'lini tiqib turib tavari qilyapti. Apkal o'sha pista badomini tashlab beryapti, kalamushlar yeyapti. Bu qanaqa aql, birodarlar? Birodar, yakka yagona bo'lgan, o'xshashi bo'lmagan, Al-Hayyul Qayyum bo'lgan Allohga sajda qilayotganingizdan faxrlaning. Chunki bu shunday bir ne'matki, Alloh faqat yaxshi ko'rgan bandalarga beradi bu narsani. Ahmoq emas ular. Borib ehtimol zo'r zamonaviy bir kompyuter jihozini yasar, elektron jihozini. Ehtimol dunyoga tarqatib sotayotgandir, hammani havas qildi, havasini keltirayotgandir. Lekin ishini tugatgandan keyin uyga boradida o'sha moliga yoki boya aytayotgan kalamushiga sig'inadi. Bu qanaqa aql? Bu qanaqa aql? Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Alloh taolo so'rayapti. Axir yuz tuban yuradigan kimsa haq yo'lni topguvchiroqmi yoki qaddi rost holda to'g'ri yuradigan kimsami? Ibrohim alayhissalom o'zini qavmini da'vat qilayotganda shuni derdi-da, bu toshlar, g'ishlar sizlarga nima foyda beradi? Bolta bilan hammasini chop-chop qo'yib turib, bittasini bo'yniga ilib qo'ydi. Sen qildingmi Ibrohim, butlarimizni sen chopdingmi deganda manonisi qildi. So'raylarchi dedi. Ahmoq emas edi ular, lekin qalb ko'zlari ko'radi ularni. Afahasibtum annama xalaqnakum abathan va annakum ilayna la turja'un. Yulduzga sig'ingan, molga sig'ingan, toshga sig'ingan, sanamga sig'ingan bu mushriklar Alloh ularni bekorga yaratdi deb o'ylashadimi? Alloh taolo so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Bu agar shunday bo'lsa, bu bekorchilik bo'lib qoladi-yu. Abas bo'lib qoladi-yu. Alloh taolo bunday abasdan, bekorchilikdan pok bo'lgan zot. Fata'ala Allohul malikul haqq la ilaha illa huwa robbul arshil karim. Zotan haq podshoh Alloh bironta ishni behuda qilishlikdan yuksakdir. Hech qanday iloh yo'q, magar u ulug' arsh sohibi bordir. Siz ham yashayapsiz, mushrik ham yashayapti. Muvahhid ham yashayapti, mushrik ham yashayapti. Hammaning oqibati bir xil bo'ladimi? Siz bilan bizdan Alloh taolo talab qilgan eng asosiy narsa tavhid. Siz bilan bizni ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'lgan eng asosiy narsa shirk. Allohni yakka deb bilgan muvahhid bilan Allohga shirk keltirgan mushrik, bu ikkisi barobar bo'ladimi? Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum.